Zahiriddin Muhammad Bobur o'zining qisqa hayoti davomida katta adabiy va ilmiy meros qoldirdi. Ular orasida adibning shoh asari Boburnoma alohida ahamiyat kasb etadi. Boburnoma o'zbek klassik adabiyotidagi nasriy asarlarning yetuk namunasi. 15-16 asr adabiy tilining nodir yodgorligidir. Boburnoma O'rta Osiyo, Afg'oniston va Hindiston xalqlari tarixi bo'yicha qimmatbaho ma'lumotlar manbaidir. Biz bugungi dasturimizda ham asarning Afg'oniston bo'limi haqida hikoya qilamiz. Kobulda bo'lgan davrda Boburning bitta jihati doimo meni lol qoldiradi. Kobul qal'asini oladi va Xusravshohni yengadi va shu o'rinda Xusravshohga aytadiki, mayli ketaver, Xorasonga ruxsat beradi, ketaver, mayli o'ldirmayman dedi. Ko'targaningcha mol-mulkini olib ketgan dedi. Ammo lashkari qoladi. O'sha qo'shini qoladi, Bobur Mirzoga qo'shiladi. Endi Xusravshoh bilan yashaganda juda ham bir jabrga, zulmga nima o'rganib qolgan o'sha lashkardagi odamlari, askarlari yana xalqqa zulm qila boshlaydi. Kunlarning birida bir dehqondan bir xum yog'ini olishadi. Ya'ni zo'rlik qilib tortib olishadi. Ana o'shanda Boburning jahli chiqadi va xalqning, odamlarning ko'zi o'ngida o'sha zo'rlik qilgan askarni tayoqlatadi. Tayoqlatish natijasida askar o'sha joyda jon beradi. Va mana shundan keyin askarlardagi barcha beboshliklar, zulmga moyillik, boshboshdoqliklarning hammasi barham topib, o'sha Boburga itoat eta boshlashadi. Mana shu jihatlar ham Boburning elparvar shohligini ko'rsatadi. Zahiriddin Muhammad Bobur Kobulni egallagach, uning atroflaridagi shahar va tumanlarni ham o'z davlatiga qo'shib olishga intiladi va buning uddasidan chiqadi. Jumladan Qandahorni ishg'ol qilib, ukasi Nosir Mirzoga beradi. Bobur o'z davlatining hududlarini kengaytirar ekan, o'sha Muqim Arg'on va Zunnun Arg'on bular Arg'onlar Boburga joyni bo'shatib berishyapti Kobulni. Endi Muqim Arg'on Qandahorga ketadi. Bobur keyinchalik endi Qandahorga ham talabgor bo'lib chiqadi. Umuman Boburiylar bilan Qandahor Arg'onlari o'rtasida bu alohida tadqiqotga arziydigan masala. Avvaliga Arg'onlar Boburni taklif etishadi. Bobur Qandahorga yaqinlashganida endi qandaydir bir o'sha diplomatiyaning o'ziga yarasha tartib qoidalari bo'ladiki, bir xat yozib, xatda muhrni ya'niki katta beklar kichik beklarga nisbatan yoki podshohlar beklarga yozganda qo'yiladigan joyga ana shunday joyga muhr qo'ygan bo'ladiki, ya'ni Boburni o'zidan pastroq sanaydi. Endi Bobur bundan jahli chiqadi, Qandahorni tortib olishga kirishadi va Qandahorni Bobur egallaydi-da, ukasi Nosir Mirzoga beradi. Bobur iziga qaytishi bilan Shayboniyxon Boburni endi Hirotni egallagan Shayboniyxon Bobur Qandahorda xayol qilib Qandahorga keladi-da, Qandahorni Shayboniyxon qamal qilishga tushadi. Nosir Mirzo Qandahorni tashlab chiqib akasini oldiga qaytib boradi. Qandahor shu bilan oradan yana 15 yildan keyin Bobur Qandahorni egallaydi. Bu arada endi Qandahor qo'ldan qo'lga o'tyapti, Arg'onlar egallab turibdi va 1522 yilda Bobur butunlay Qandahorni ham o'ziga qo'shib oladi, o'z hududiga. Endi Bobur bu yerda Afg'oniston degan so'zni ishlatgan, keling shu so'zga izoh berib o'taylik. Bobur Qandahordan keyin Afg'oniston boshlanadi dedi. Yuqorida aytib o'tdik, Bobur o'sha elatlarni sanab o'tyapti. Ya'ni bugungi Afg'onlarni keling sanab o'taylik, ularni Shamu, Xirilji, Ismoiliy, Yusufzay va boshqa qabilalari bor edi. Endi bundan tashqari Afg'onlar Hindistonni butto hozirgi Bangladeshgacha egallab olgan edi. Ya'niki Lodiylar bor dinasi sulolasi bor, Nuhoniylar bor, Lohaniylar bor va boshqa mana shu Afg'on qavmlari. Bular faqatgina 18 asrga kelib Afg'oniston nomi va Kobulga markaziga aylandi xolos. Biz faqat buni Kobul ulusi deb hisoblashimiz kerak. Ya'niki o'sha davrda Temuriylarning bu qo'l ostidagi saltanatidagi Temuriy saltanatidagi bir ulus hudud edi xolos. Bobur hech qachon o'zining o'g'il ukalarini ham tashlab qo'ymagan. Ya'ni Jahongir Mirzo va Nosir Mirzo. Kobulda yurganining deyarli barcha vaqtida Jahongir Mirzo yonida bo'ladi.
Ama Nasır Mirza bazı bir o'sha yondagi beklarning, amirlarining o'sha gaplariga kiradida, bazan uni orqada qoladi yoki u bilan ortida qanaqadir bir noxush vaziyatlarni yuzaga keltirib, o'sha bir joylarda qolib ketish holatlari uchraydi. Jahongir Mirzo haqida gapirganda ham Jahongir Mirzo bilan deydi, o'rtamizda hech qanaqangi muammo bo'lgan emas. Garchi boshida o'sha beklarning, amirlarning qutqusiga o'chirib Andijon taxtiga chiqib menga qarshi bosh ko'targan bo'lsa-da, keyinchalik biz birlashib o'sha tug'ishgan aka-ukalar qanday bo'lsa shundayligicha yashadik degan fikrlarni keltirib o'tadi. Bir o'rinda aytadiki, bir kuni kechki ovqatda o'tirganimizda dedi, Jahongir Mirzo kelib quloqimga aytadigan gapi borligini aytdi dedi. Yolg'iz qolganimizda beklar, ya'ni Boqchag'oni yoniy va boshqa bir beklar hukmdorga o'sha podshohga daryoning nariyo tarafiga o'tib berishga ruxsat beramiz va sizni bu yerga podshoh qilib ko'taramiz deyishdi dedi. Shunda Bobur Mirzoning beklardan jahli chiqadi, lekin aytadiki, Jahongir Mirzoga oxirigacha kimlar turganini biling dedi. Oxirgacha o'sha bilgan odamlarning hammasini bilishadi va ularga qarshi o'sha choralar ko'riladi. Lekin buning o'sha sadoqatiga tasanno aytadi. Tug'ishganlar qanday bo'lsa, shunday mehr ko'rsatdi menga deydi. Lekin Jahongir Mirzoni ham u bilan birga yurish oxirigacha bo'lmaydi. Arzimagan bir janjallar bilan boshqa bir hududga ketib qoladi o'zining beklari bilan birgalikda. Lekin har holda birga bo'lgan muddatda Boburdan hech qanday ularga qarshi istam yoki ularga qarshi bir iddao bo'lmaydi. Boburning Kobulda yashagan dastlabki yillari ayniqsa og'ir kechadi. U bir necha bor xastalanadi. Aynan o'sha yillari vayronkor zilzilalar bo'ladi. Bu esa xalqning ahvolini yanada og'irlashtiradi. Ma'lumki, 1505-yil iyul-avgust oylarida shu Kobul atrofida, Kobul viloyatida juda ham kuchli bir zilzila bo'lishini Boburnomada qayd qilingan. Aniq, ya'ni ma'lumotlar berilganligi sababli ana shu zilzilaning tafsilotlarini hozirgi seysmologlar qay darajada ekanligini ham bilish mumkin. Masalan, o'sha Bobur Mirzo Bobur aytadiki, zilzila shu qadar katta bo'ldiki, deydi, uning tog'laridagi changlar ham osmonga ko'tarilib ketdi deydi. Bundan tashqari ana Bektut bilan Pamg'on orası ve Istarg'och bilan maydon shahar aholi punktları orasida katta-katta jarlar hosil bo'lganligini ve juda ham ko'plab uylar ayniqsa Pamg'onda deydi, Pamg'on shahrida juda ham ko'plab uylar vayron bo'lganligini keltirib o'tadi. Bundan tashqari Bobur shu zilzilani talofatlar haqida gapirar ekan, ba'zi joylarda juda ham katta chashmalar otilib chiqqanligi, chashmalar hosil bo'lganligini yozadi. Va zilzilani talofatlarni bartaraf etish uchun Bobur o'ziga xos bir favqulodda ishchi guruh yig'adi va mazkur komissiya tarkibida juda ham ko'plab beklar, vazirlar, turli xil o'sha moliya devoni mulozimlari ham ishtirok etadida. Zilzila tufayli talofat ko'rgan aholiga, aholining o'sha muhtoj qatlamlariga o'ziga xos nafaqalar ajratishi va sipohlarga, vazirlarga buyuradiki, shu buzilgan uylarni tiklashga farmon beradi. Bu ham Boburning naqadar xalqchil, ya'ni xalqparvar, xalqni g'ami anduhi bilan birga yashaydigan juda bir insonparvar hukmdor ekanidan dalolat beradi. Ana Boburnomada keltirishcha birgina Pamg'on shahrida, shahrining o'zida taxminan 70-80 nafar odam tomi tagida qolib ketdi deydi, ya'ni halok bo'ldi deydi. Va aytadiki, shu Jahongir Mirzo Mirzo Ulug'bek Kobuli tomonidan solgan imoratning ikkinchi qavatida, ya'ni ustida edi deydi. Ana shu ayvondan pastga o'zini otdi deydi. Biroq hech qayeri shikast topmadi deydi. Lekin Jahongir Mirzoning bir mulozimi ushbu tomning tagida qolib ketadi. Ya'ni zilzila bo'lganda tomning tagida qolib ketadi, lekin Allohga shukurki deydi, bu ham omon qoldi deb yozib o'tadi. Bobur Afg'oniston, uning tabiati, o'simlik dunyosi,
hayvonot olamiga katta qiziqish bilan qaragan. G'ayrioddiy ashyolar, noyob tabiat mo'jizalari uning e'tiborini tortgan. Dashti shayxda o'suvchi lolalarning rang-o-rang navlarini sanagani va 32-33 turli lolaning mavjudligi haqida xabar beradi. Bobur bahor paytida saylga chiqadi va 33 xil lola turini yig'adi. Ana shunda bir g'azalni boshlaydi. Mening ko'nglimki gulning g'unchasidek taxpataq qondir, agar 100 ming bahor bo'lsa ochilmog'i ne imkondir. Umuman Zahiriddin Muhammad Boburni Kobuldagi 21-22 yillik hayoti juda sermahsul bo'ldi. Bu davrda Boburnomani boshida Farg'ona davrida otasi, amakisi Sultan Ahmad Mirzo, Sultan Mahmud Mirzolar hayoti, faoliyati ular to'g'risida ma'lumot keltiradi. Kobul davrida esa Sultan Husayn Mirzo vafot etgandan keyin Sultan Husayn Mirzo nasl nasabi, xulqi atvori, oilasi, bolalari, amaldorlari va mana shu Hirotda bo'lgan shoirlar to'g'risidagi shunchalik mukammal ma'lumot keltiradiki, bu qismni alohida Boburni tadqiqoti deyish mumkin va mana shu qismni o'rganganlar bu yerda Bobur ham ijtimoiy fanlar sohasida ham shoirlar to'g'risida, olimlar to'g'risida, rassomlar to'g'risida, xattotlar to'g'risida shunchalik boy ma'lumot keltirgan bu odam hayratga soladi. Bobur nomida 1800 dan ortiq joy nomlari keltirilgan. Jumladan Afg'onistondagi ko'p g'aroyib joylar, tog'lar etimologiyasi borasida o'z mulohazalarini bildirib, izohlab ketadi. Joy nomlarining bir qismi bugungi kungacha o'zgarib ketgan bo'lsa-da, ko'pchiligi asarda qanday bayon etilgan bo'lsa, bugun ham shunday nomlanmoqda. Asarda Kobul va uning atrofidagi shaharlar, daryolar, tog'lar borasida ham qiziqarli ma'lumotlar berilgan. Jumladan Bobur Mirzo daryolarga alohida to'xtalib, Amudaryo haqida shunday yozadi. Hozirgi O'zbekiston bilan Afg'onistonning o'rtasida yirik azim daryo o'tgan, Amudaryo daryosi. Mana Bobur nomida mana shu daryo katta azim daryo Amu suyi deb keltirildi. Va bu Amu daryosi ning o'z irmoqlarini ham keltirib o'tadi va Bobur nomida ushbu irmoqlar haqida ham juda ham ko'plab ma'lumotlar bor. Jumladan Amudaryo havzasining o'zining yuqori havzasida Vaxsh va Panj daryosi kelib qo'shiladi Amudaryoga. Ana shu Vaxsh daryosini Bobur endi Xatlon hududidan o'tganing uchun tarixiy o'sha geografik joy nomi Xatlon viloyati bo'lgan shu yerda va Xatlon shahri bo'lgan. Ana shu Xatlon hududidan Vaxsh o'tganligi sababli Bobur uning butun bir viloyatni nomi bilan bog'laydi va Xatlon suvi deb ataydi, ya'ni Xatlon daryosi deb ataydi Vaxsh suvini. Shuningdek, mana Amudaryoning janubiy qismida unga chap irmoq sifatida Qunduz daryosi kelib qo'shiladi. Ana shu Qunduz daryosi ham juda ham katta uzun daryo hisoblanadi va bu daryo o'zini shu sarchashmalari o'sha Bomiyon tog'laridan, ya'ni Hindukushning eng anaqangi qismlaridan, nima deydi, Hindukush tog'larining eng quyi qismlaridan boshlanib kelib Qunduz orqali Amudaryoga qo'shiladi. Ana shu Qunduz daryosini Bobur bir katta bir daryo sifatida keltirib o'tadi va uning mana Bomiyondan oqib keluvchi qismini Bomiyon suvi deb ataydi. Hamda buni uning Qunduz daryosining o'rta havzasini Surxob deb ataydi. Hozir ham bu Surxob deb ataladi. Bobur uning turkiy shaklini qo'llaydi, ya'ni qizil suv deb ataydi. Endi bilamiz, Surxob endi forschadan o'sha qizil suv ma'nosini bildiradi. Endi mana shu Bomiyon tog'lari juda katta tog'lar. Bu yerda qadimdan shu buyuk karvon ipak karvon yo'llari o'tgan va bu yerda katta o'sha biz bilamiz Kushon davridagi katta Buddha haykallari o'sha Bomiyon tog'larida bor. Ana shu Bomiyon tog'laridan deydi Bobur to'rtta katta yirik daryolar oqib o'tganligini, shu mana shu daryolar shu aynan shu Bomiyon tog'laridan
vücuduga kelishini keltirib o'tadi. Bular o'sha Qunduz daryosi, Sind daryosi, Xilmand daryosi hamda Andarob daryosi. Mana shu katta daryolarni Bobur sanab o'tadi. Bilasiz, u davrlarda daryo suvlari ko'p bo'lib, hayqirib oqqan. Uning duch kelgan joydan kechib o'tishning aslo imkoni bo'lmagan. Shu bois daryoning sayoz, sekin oquvchi maxsus joylaridan o'tishga to'g'ri kelgan. Boburnomada aynan shunday daryo kechuvlari haqida ham ma'lumotlar berilgan. Amudaryoning kechuvlari bor. Uni Bobur o'sha guzarlar yoki kechiklar deb ataydi. Mana shu kechuv maskanlari ham Temurlar davri manbalarida nihoyatda ko'p uchraydi. Ayniqsa o'sha Zafarnomada ham, har ikkala Zafarnomada ham yozilgan ham, Shomiyda ham o'sha kechuvlar haqida ham juda ham ko'plab ma'lumotlar bor. Xususan Boburnomada ham mazkur guzarlar haqida ham to'xtalib o'tadi. Bulardan eng muhimlarini sanab o'tadi Bobur. Ular o'sha Amudaryoning o'zining yuqori havzasidan tortib o'rta havzasigacha bo'lgan kechuvlari birma-bir sanab o'tadi. Amudaryodagi mana kechuvlar xaritasini qilganmiz. Mana shu kechuvlar Bobur sanab o'tadi. Bu yuqori havzasida 9 taram, 9 ulum, Arxang, shuningdek bu yerda mana Termiz, Ayvach, Termiz, Karki va Chorju kabi yirik kechuvlar bor. Bulari Boburnomada tilga olingan. Mana shu kechuvlarni nihoyatda strategik muhim ahamiyatga ega bo'lganligi uchun Bobur ularni mustahkamlashishi xohlaydi-da va o'sha Husayn Sulton Husayn Mirzodan ana shu kechuvlarni qandaydir mustahkamlash yo'lidagi sa'y harakatlarini kutadi. Lekin afsuski bunday bo'lib chiqmaydi. Sulton Husayn Boyqaro bu kechuvlarni mustahkamlash tugul balki unga ham mutlaqo hech qanaqa mablag' ajratmaydi, ularni mustahkamlashga hech qanaqa qo'shin ham ajratmaydi va natijada Shayboniyxon mazkur kechuvlardan osonlikcha o'tib keladi, Xorasonni keyinchalik asta-sekin, nima deydi, tizimli ravishda zabt etishga muvaffaq bo'ladi. Aytmoqchi bo'lganimiz, mana shu kechuvlar ham davlatning mustahkamligiga, uning xavfsizligini ta'minlashga katta ahamiyat beruvchi guzarlar hisoblanadi. Endi Bobur Mirzodan oldin ham uning bobosi shu Amir Temur tomonda ham mana shu kechuvlarga katta e'tibor qaratilgan o'z navbatda, sababi mana biz bilamiz, mana Klavixo manbalarida ham, kundaliklarda ham o'qiymiz. Mana Termizda ham nihoyatda katta kechuv bo'lgan. Mana shu kechuvlar guzarlar orqali katta o'sha savdo karvonlari ham o'sha yerdan o'tgan. Ya'ni bu yerda nafaqat anaqangi, balki uni bojxona ham bo'lgan bu yerda, o'ziga xos bojxona vazifasini o'tagan va bu bojxonalar orqali va undan tushgan mablag'lar albatta davlat xazinasiga saflanardi, kelib tushardi. Va bu vaqti-vaqti bilan mazkur kechuvlarga davlat tomonidan, ya'ni o'sha hukmdor tomonidan yoki mahalliy hokim tomonidan mablag'lar ajratib, uni mustahkamligiga, o'sha agar kerak bo'lsa buni kemalar qurilishiga ham katta mablag'lar ajratilgan. Hindu Kush dunyodagi eng baland tog'lardan biri. Undagi daryo va soylar, sersuv buloqlar, cho'qqilar, dovonlar, karvon yo'llari, g'orlar haqida ham Boburnomada atroflicha ma'lumot berilgan. Hindu Kush tog'i ham katta azim tog', qadimgi tog'lardan biri va uning o'ziga xos katta tarixiga ham ega. Mana shu Hindu Kush tog'idagi juda ham ko'plab dovonlar haqida sanab o'tadi. Bobur aytadiki, mana shu dovonlardan juda ham ko'plab karvon yo'llari o'tganligi, Hindistondan Mavaronahrga turli tuman mol-mulklar o'tganligini Bobur eslatadi. Bundan tashqari mana Hindu Kush tog'ida 3 ta yirik dovonlari sanab o'tadi. Bular bittasi Havok, undan keyin Tul va Bozorak ko'tali. Endi mana Bozorak ko'tali uning balandligi adashmasam 5800 metr. Eng baland dovonlardan biri. Sal quyiroqda Sarob degan shahar mavjud.
ve onun sarob eli Porandi qishlog'iga yakın bo'lganligi uchun deydi Bobur. Sarob eli onu Porandi dovoni deb ham ataydi deb onun bozorak dovonining boshqa ikkinchi nomini ham keltiradi. Bundan tashqari mana Tul dovoni bor. Ana shu Tul dovoni ham nihoyatda katta uzun dovon, ya'ni yo'l katta yo'l tushganligi sababli nihoyatda mashaqqatli yo'l bo'lgani uchun ham o'shini Tul deb atalishini ham, ya'ni dovonning o'ziga xos etimologiyasini ham keltirib o'tadi. Ya'ni Tul deydi bu uzun degan ma'noni bildirar ekan, shu paytgacha bilmas edim deydi Bobur. Bundan tashqari mana Kobul va Peshavar oralig'ida yana bitta katta dovon bor, bu Haybar. Bu hozir ham o'sha katta avtomobil yo'llari o'tgan. Haybar ko'tarilgan o'z davrida Hindistonga o'sha Aleksandr Makedonskiy ham va keyinchalik Sultan Mahmud G'aznaviy ham va Amir Temur ham Hindistonga aynan o'sha ko'tarlar orqali borilgan. Va Bobur ham aynan shu yo'llardan yuradida va Peshavar orqali Hindistonni qandaydir zab etishga muvaffaq bo'ladi. Bundan tashqari ana Dandon Shikan Bobur eslatadi. Endi agar xaritada ko'rsak, Dandon Shikan o'zini etimologiyasi nuqtai nazardan, ya'ni forscha so'z, ya'ni siniq tishlar ma'nosini bildiradi. Haqiqatan ham, masalan, uni xaritani ko'rish jarayonida ko'rdimki, haqiqatan ham o'sha Dandon Shikan dovoni xuddi o'sha siniq tishlar singari yo'llar shu tarzda o'tgan ekan. Zahiriddin Muhammad Bobur Kobulda davlat ishlarini yuritish, bunyodkorlik va obodonlashtirish tadbirlarini amalga oshirish bilan birga ijod qilishga ham vaqt topadi. Ko'plab she'r va asarlar yaratadi. Arab alifbosining yozilishi va o'qilishida murakkabliklar mavjudligi bois yangi alifbo ixtiro qiladi. Kobulga kelgan Bobur xatti Boburini ixtiro qiladi. Chunki arab alifbosi turkiy o'zbek tiliga uncha mos tushmaydi. Arab tiliga 4 ta harf kiritib turkiy alifbo yaratilgan, mumtoz turkiy yozuvimiz. Baribir unlilarda arab tili qoidasiga binoan cho'ziq unlilar vav bilan alif bilan belgilanadi. Lekin qisqa unlilar zer zabar bilan belgilanadi. O'shunaqa mushkulotdan oson bo'lish uchun yangi alifbo yaratgan bo'ladi. Buni oti Xatti Boburiy bo'ladi. Farzandlariga nima qiladi? Keyin Hirotga borganda bitta odam o'sha Xatti Boburiy bilan qiziqib, Xatti Boburiy mufradotini olib o'zi yoza boshlaydi. Keyin Zahiriddin Muhammad Bobur Kobulga borganda u Kobulgacha o'zini she'rlarini tuzib devon qilgan bo'ladi. Endi devon deganda ikkita narsa tushuniladi. Birinchi she'rlar to'plami, ikkinchisi o'sha arab alifbosida bor 28 ta harf bilan tugallanadigan she'rlar jam bo'lgan bo'lish kerak. Keyin 16 xil o'zbek tilida she'r turlari bor. Hamma sohada qilinishi kerak. Yo'q, Zahiriddin Muhammad Bobur she'rlari bu o'zi holatiga qarab yozilgan. Zahiriddin Muhammad Bobur o'sha Hirotda yozgan g'azallarida yoz fasli, yor vasli, bodaning kayfiyati, ishq dardi, she'r bahsi, do'stlarning suhbati, do'stlarning suhbatida ne xushulg'ay bahsi she'r, to bilingay har kishining tabi birla holati. Zahiriddin Muhammad Bobur she'rlarida uni tabi birlan holati aks etgan. O'sha Hirotda adabiy muhitda bitta odam Abdurahmon Jomini oldiga keladi. Hazrat dedi, men sizdan yaxshiroq shoirman dedi. Endi siz mendan yaxshiroq shoirligingizni nima bilan isbotlaysiz desa, meni she'rlarimda yolg'on ko'p dedi. Endi shunaqa bo'rttirish fors she'riyatiga xos edi, lekin Zahiriddin Muhammad Bobur she'rlari uni holatini, uni tabini aks ettirgan va Navoiy izidan borib Zahiriddin Muhammad Bobur Arus risolasini yozadi. Va Arus risolasini yozsa shunchalik Arus ilmiga kirishadiki 524 bahrda she'r yig'adi. Bu 524 bahrda she'r yozish degani bu juda katta jasorat bo'lgan. Endi Navoiy Arus to'g'risida
bazı bahırlarda galat getirip durduydu. Bu Alisher Navoiy'nin bironta kusurlik kol yazmasını körgen bolsa gerek. Çünkü Alisher Navoiy şiiriyatı judayam yaxşı bilgen, hammaga ustozlik qilib yürgen. Keyin mana şu Navoiy davrini, Sultan Husayn davrini o'rganib, bu davrga judayam yüksek baho beradi. Şu Sultan Husayn davrida iqtisodiy taraqqiyot 1-10 barobar, balki 20 barobar taraqqiy qilib turdi dedi. Bu hozirgi til bilan aytganda iqtisodiy boom, iqtisodiy juda yirik taraqqiyot. Keyin Bobur bu davr odamlarni aytadiki, har kimning bir ishga mashg'ulligi bor edi, g'arazi ul erdikim ul ishni kamolga yetkurgan. Kim nima ish bilan shug'ullansa, o'shini mukammal qilish kerak. Hozir biz mana 3-chi renessans arafasida 3-chi renessansni boshlash uchun hamma o'z ishini yaxshi qilish kerak deymiz. Biz 1-chi renessans musulmon olamni hayratga solgan olimlarimiz Ibn Sino, Beruniy, Farobiylarni ishidan bir tomondan ruhlansak, ikkinchi Timuriylar davridagi o'sha Kamoliddin Behzod, Sulton Ali Mashhadiy, Mirzo Ulug'bek, Qozoda Rumiy, Al-Qushchi bular davrida qurilgan imoratlar, ilmiy kashfiyotlar, ilmi nujum to'g'risida, sohasida, she'riyat sohasida Navoiyni jasorati, Jomini jasorati, Sulton Husaynni homiylik qilgani, bularning hammasi Temuriylar davri renessansini olib keltir. Va ana shunday renessansga munosib vakili Zahiriddin Muhammad Bobur. U ham she'riyatda, ham fiqhda Mubayyin degan asarni yozgan. U asarni keyinroq yozgan. Lekin mana shu Aruz risolasini Kobuldaligida yozgan. She'rlar to'plamini Movarannahrda bitta to'plam qilgan, Kobulda ham she'rlar yaratgan, keyin Hindistonga borib alohida devon tuzgan, u Hind devon deb ataladi. U turli fazilatlar bilan bezangan va maqtovli xislatlarga ega bo'lgan bir podshoh edi. Ushbu barcha fazilatlaridan shijoat va muruvvati ustun turardi. Turkiy she'rni Amir Alisherdan keyin hech kim Bobur yozgan darajada yozgan emas. Mirzo Muhammad Haydar, Tarixi Rashidiydan. Endi bundan tashqari Bobur albatta mana shu Kobulda shoir sifatida shakllanadi. Ya'ni ki Movarannahrda Boburning umri 12 yoshdan to 21 yoshgacha faqat jang jadal bilan o'tgan bo'lsa, Kobulda bir ma'lum ma'noda o'tiroqlashadi Bobur. Shariat bilan shug'ullanadi. Endi Hirot bilan Xorazon orasidagi yo'llarni necha kunlik ekanligini, ya'ni tog' yo'li bilan borsa yaqinroq, lekin tuz yo'l deb aytiladi, ya'ni ki Qandahor tarafiga borsa 50 kunga cho'zilishini ko'rsatib berib o'tadi. Umuman Bobur farzandlari Kobulda tug'iladi asosan. Ya'ni Boburning 18 ta farzand tug'ilgan bo'lsa, birinchi farzandi Samarqandda tug'ilgan edi, u yoshligida vafot etadi. Qolgan 17 ta farzandining 15 tasi Kobulda tug'ilgan. Bobur mana shu yerda oila parvar inson bo'lib shu yerda yetishgan bo'lsa, keyinchalik bu Hindistonni egallashi uchun Bobur o'zining harbiy mahoratini mana shu joyda charxlaydi. Endi Boburnomaga agar nazar tashlaydigan bo'lsak, juda kamdan-kam qismi afsuski saqlanib qolgan. Ya'ni Boburning umrini hozir sanab o'tdik. 21 yili Kobulda o'tdi, 21 Movarannahrda 5 yil deb. Endi Boburnomani shunday qarasangizki, Kobul ulusi haqida Bobur bor yo'g'i 3 yil, 4 yil haqidagina ma'lumot bergan xolos. Qolgan 16 yildan ko'proq, bir joyda 10 yildan ko'proq, yana bir joyda 5 yildan ko'proq Kobulda bo'lgan davrdagi voqealar varaqlari yo'qolgan. Endi boshqa asarlardan ma'lum bo'ladi, chunki Boburning o'sha Kobulda turganda 3-chi marta Samarqandni egallashi va ba'zi bir voqealar boshqa asarlardan biz topa bilamiz. Tarixi Rashidiy, Nusratnoma kabi asarlarda bular zikr etilgan. 1507 yil Shayboniy xon Xorazon poytaxti Hirotni ham egallaydi. Shundan so'ng Boburning o'z yurtiga umidvorligi yana bir karra so'yadi. U Temuriylar an'anasini o'zgartirib, o'zini Mirzo deb emas, podshoh deb atay boshlaydi. Ammo Bobur nomidan ko'rinadiki, Bobur umrining so'ngigacha ham o'z yurtidan ko'nglini uzmagan. Har doim
unga qaytish ishtiyoqi va orzusi bilan yashagan.